ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Zolimlar, zulm qiladiganlar qiladigan ishlaridan Alloh g'aflatda deb o'ylamang. Bir banda zulm qilib turibdi, nohaqlik qilib turibdi, Alloh bilmayapti-da demang. Alloh g'aflatda demang. Alloh biluvchi zot. Hamma narsani ko'rib turibdi, hamma narsani bilib turibdi. Nega azobini yubormadi? Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Ularning jazosini Alloh taolo ko'zlar dahshatdan qotib, tikilib qotib qoladigan kunga kechiktirdi. Ularning jazosini oxiratga kechiktiryapti. O'ylamang Alloh nohaqlik qiluvchining nohaqligini bilmayapti deb, bilib turibdi. Agar bu dunyoda jazolamasa, uning jazosini oxiratga kechiktirdi. Oxiratga kechiktirishi u banda uchun yanada azobdir. U oxiratdagi azobni ko'rganda dunyoda azobini yuborganda yaxshiroq bo'lar deb orzu qilgan bo'ladi. Oxirat shunday kunki, uning dahshatidan ko'zlar tikilib qotib qoladi deyapti. Bu oyat karimadagi va'idlarni mo'min musulmon eshitib, his qilib, birovning haqida nohaqlik qilishi mumkinmi? Yo'q. Yo'q. Mo'min odam odil bo'ladi. Nohaqlik